21-aprel 2026-yil Samarqand viloyati Paxtachi tumani Kalelin Chuqurmol bozoriga kelganmiz. Assalomu alaykum hamma chorva ishqibozlar aka-ukalar. Bugun 21-aprel aytganimni hafta kuni seshanba. Bugun bozor tagidan barakasi bo'lgan mollar narx-navolarini imkon darajasi sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Qo'zilardan boshlaymiz, xudo xolasa. Akajon, qo'zilar hech bilan baraka bo'libdi. 28 balanddi, 25 qolasi. Aralash. 2 million 500 ming so'mdan 2 million 800 minggacha arqonlar bilan ko'raverasizlar. 300 ming so'm farq qilyapti. Akajon, pulini nechta bo'ldi buni? 18 million. Semizmi bu? 18 million so'm go'sht yo'nalishdagi sigir. Akasim nomer 1 aka. Ko'raverasizlar, lekin semizligi zo'r ekan, zo'r. Shimol ham 180 kilo ziyodroq yeb qoladi. Mana qo'chqorcha 4 millionga olgan ekanlar. 4 million ha? Xolos. Qurolliq yaqin 4 million so'm. Bo'lammi, nima deysiz? Akajon, pulini ayting. Necha pul? 30 million so'm balachasi, ho'kizcha suti nechta aka? 15 ta. 15 ta suti bilan. 15 ta garantiya. Barakasini bersin, zo'roq. Bu necha pul bo'pti? 4,5. 4 million 500 ming so'm. Qo'chqorcha? Ha. Qo'chqorcha baraka bo'pti. Ko'raverasizlar, xudo xolasa. Bu necha pul bo'pti ekan aka? Necha pul deysiz? 24 million 200 ming so'm mana shu. Ho'kizcha baraka bo'pti. 24 million qancha bu? 200. Ko'raverasizlar arqonlari bilan. Sifatiga, bo'yniga e'tibor beraverasizlar. Necha bo'ldi? 10 million so'mga qo'noqni chopib ketyaptilar mana. Ko'raverasizlar arqonlariga. Bu qo'lchalar narxini bilib berganman sizlarga. Mana shu tarozining ustidagi semiz ho'kiz 64 ming so'mdan baraka bo'lgan. 505 kilo kelgan. 64 mingdan. Aka, buni necha pulga olasiz? 16 millionga olibdilar. Bular boqishgan, xudo xolasa. Ko'raverasizlar, arqonlar bilan fikrlaringizni yozaverasizlar. Bular o'rtacha. Narxni sal oshyapti-ku. Bo'ylari 1.15 ko'rdim. Kimdir bo'yini so'rayman-da. Kimdir emas, ko'pchilik. Mana shu mayda o'lchamni bilib beraman. Necha pul bo'pti bu aka? 11,5. 11 million 500 ming so'mga 10-chi ketyapti. 1 metr chiqadimi, yo'qmi? Chiqadi. 1 metrlar bor-da. Birdan Ha, shunday. 1 metrlar ko'rdim. Aka-ukalar, podpiska tashlab qo'yish, like bosib qo'yish, esdan chiqmasin, iltimos. Men har videolarimga like bosing, obuna bo'ling demayman. Shunga e'tiborli bo'linglar. Xolos, agar qo'llab-quvvatlasanglar, aka necha pul bo'pti bu? Ya, ona bola. Ha, bo'ying. Qo'llab-quvvatlab tursanglar, xudo xolasa ko'proq motivatsiya bo'lib, bizga ko'proq videolar chiqaveradi. To'g'ri ma'lumotlarni har hafta keyin o'zimizdan qo'yib berishga harakat qilaveramiz. Prosmotr bo'lmasa, like, obuna bo'lmasa, odam saviydi. Как будто quroqdan quloq yurganday bo'lib qolamiz. Aka, bu necha pul bo'pti? 20 million so'mga ketyapti, xudo xolasa. Ko'raverasizlar, bo'ylari 1.10 la bormi? 15 lar bor. Ha, 15 ta. Ha, 1.15 ta bor. Ye, bu semiz necha pul bo'pti? 24,5 bor. Bucha qo'lizdagi 22 alacha bo'lgan 24 million 500 ming so'mga semiz sariqcha bo'lgan. Kelaverasizlar mana kalla poychaga, tilga, tuyoqqa, hasibga. Buni Til menga bir parcha. necha pul bo'lyapti kilosi? 50 ming. Bo'ladi. Ha. Kalla go'sht, lonch go'sht. Allaga ishlama 15 mingdan. Mana bular. Ha. Tuyoq necha pul bo'lyapti? Kilogram bu. Yo'q, onaga 40 ming, 35 ming tutdi. Qoringa o'ralgan hasib ha bu. Ha, 25 ming bor. 20 kilosi. Ha. Aka-akamollarga kelaverasizlar. Adashib qolmanglar. Necha pul bo'ldi? 12,5. Yakka sigir.
qisir yakka sigir 12 million 500 ming so'm. Semizligi ham yomon emas ekan. Shu molcha ham 130 kilo ziyodroq ko'rdim kiloga. O'zlari uchun bilib olaverasizlar narxdan qanday bo'lyapti. Kimni sigiri bor? Akajon ish bilgan oldingiz buni? 23 million 500. Suti bormi? Nechta? 5-6 ta suti bor. Ha, 5-6 ta suti bor, 23 million 500 ming so'm. Balachasi xunojincha. Balasini ham ko'paytirasiz, xudo xolasa. Barakasini bersin. Amakijon qo'zichalar nech bilan bo'pti? 2 million 800 ming so'mdan baraka bo'lgan qo'zilarni ko'raverasizlar, akalar narxlari e'tibor qaratasizlar. Buning shuni bo'pti akajonim. 28,5. Suti nechta? 5-6 ta suti bilan 28 million 500 ming so'm. Balachasi xunojinchami? Xunojincha. Ko'raverasizlar, o'rta yoshli sigirchi. Keyingi navbatdagi sigirchamiz. Aka bu yakkami? Ha, yakka. Nech pulga oldingiz? 13 million. 13 million. Arzon garol bo'lib ketdi bu. Suti bormi suti? Nechta? 4 litr suti bilan 13 million. 4-5 ta suti bor. Aka qayerga ketdi xudo xolasa? Qayerga ketdi ayting-da, ayting. Mana. Qayerga ketdi? Bu oxinga. Oxunga ketdi. Barakasini bersin, hamma baraka topsin. Aka bilan nech bilan qayerdingiz? 2 million 300. 2 million 300 lik qo'zichalarni ko'raverasizlar, sifatga e'tibor beraverasizlar. Qo'chqorchalik ekan ikkovi ham. Navbatdagi ho'kizchalarimiz. Akajonim nech bilan bo'pti? 14 milliondan mana shu ho'kizchalar baraka bo'pti. Bosilib ketdi telefonim, ming bor uzr. Nech pulga baraka bo'ldi bu? Nech pul? 14. Yakkami? Ha, suti bormi? Ha. Suti bir 4-5 litr bo'lsa kerak, 14 million so'm baraka bo'ldi. Pul bo'ldi aka? 23 million 300 ming so'mga olib ketyaptilar. Bo'ylari balandgina, 20 dan ziyodroq adashmasam. Keyingi 10-chi narxdan olsin bilib beramiz aka, ukalar sizlar. Aka bir necha pul bo'pti? 17 million 500 ming so'mga onajon olib ketyapti. Boz emasmi bu? Qisir mol, sigir qilishgan xudo xolasa. Ko'raverasizlar. Nima deysiz? 17 million 500 ming so'mga narxi qanday shu mol? Ho'kiz nechun bo'ldi? 25 million 500 ming so'm birinchi qisircha ketyapti. Buchi? 26,5. 26,5. Aka o'lchab ko'rmaysizmi? Yo'q, qiziqmadi. Yuragingizga tushadi, ha? Yo'q, tushmay, 400 ustuli mollar-da. Barakasini bersin. Akajonim nech pulga qayerdingiz? 16 million 500 ming so'm o'lchab ko'rmaysizmi? Yo'q. 16 million 500 ming so'm bo'lgan semiz g'onojinchani ko'raverasizlar. Qo'chqorcha necha bo'libdi? 5. Zo'r ekan, gap yo'q, barakasini bersin. 5 million so'm. Qurolliq yaqin bilib olinglar aka-ukalar. G'ayratga necha pulga qayerdingiz? 23 million bo'ldi. Gap yo'q, juda ham korpusli mol. Boqsa to'lsa zo'r bo'ladi xolasa. 23 million so'm kamar emasmi shu mol? Necha pulga ketibdi mamaki? Necha pulga oldingiz? 12 million 600 ming sigirchani ko'rasizlar. Bugun bormang, men bugun ketaman. Isroil. Ko'kal qaranglar, mana bu sigir 42 million so'm baraka bo'libdi. Balachasi g'unojincha 15 litr suti bor ekan. Lekin sigir juda ham yirik, yaxshi mol ekan. Aynan ana shu sigir haqida fikrlaringizni yozasizlar. Sigir o'rta yoshli. 3-bolasi deyaptilar. Mana aka-ukalarimiz hammasi o'tiribdi tizilib. Akajon ishi bo'ldi bu? 13 ming bo'g'ozmi? Qisar 13 million 200 ming so'm sigircha olibdi. Amakijon ishi bo'ldi bu? Sigir necha pul bo'ldi? Sigir. 42 million bo'libdi. Sizga necha bo'ldi? Buni 14 million so'rovdi, so'raman, aytaman. 14 million so'm so'rabdi, qaytyapti ekan.
Sigircha bir tuqqan. Akajon necha bo'libdi bu? 26 million so'mga. O'lchab ko'rmadingizmi? 26 millionga olingan mol 435 kilo, nima deysizlar? Rais bu. Assalomu alaykum do'stlar, charchamasiz. Qancha bo'ldi? 9 million 700 ming. Egizmi? Egizlar bitta cho'chqorcha 9 million 700 ming so'mga egiz qo'y, nima deyapti? Bittasi urg'ovchi, bittasi qo'chqorcha ekan egizlar. Yo'q, tashga bor. Aka necha bo'ldi bu? 25 million so'm. Usti nechta? 8 ta usti bilan 25 million balachasi qo'nojinchi. 3-chi balasi ekan. Bular qaytdi. Aytib. Aka buni necha bo'libdi? 20 million 500 bo'ldi aka bu. O'lchab ko'rdingizmi? Ya o'lchaganimiz yo'q aka. 20 million 500 ming so'm semiz qo'lkischa. Suyachasi mayda go'sht to'g'ra ekan juda ham gap yo'q. Aka bu qo'zilar necha puldan bo'ldi? Necha puldan bo'ldi? 34 ta. Bu necha pul bo'ldi? Qo'lingizdagicha aka? 25 milliondan deyaptilar. Nima deysizlar, arzonmi, qimmatmi? Menimcha bermaydi bu pulni. Akajon bu necha bo'libdi qo'lkischa? Ikkita qaytdi bor. Nima? Necha pulni? 22 da. Barakasini bersin, keyingi bozor sotiladi xolos. 22 millionga bermay olib ketyaptilar, nima deysizlar? Bersa bo'lardimi yo'qmi? Jiyanjon, mayda molchi necha bo'ldi? Necha pullar? Necha pul so'ra? Qaytdi aka. Necha pullar? 8 8 million 500 ming so'm. Aka bu necha bo'libdi? 8 million. Yo'q, 18 million so'm, qo'nochi. O'lchab ko'rmadinglarmi? 226 kilo. Barakasi necha puldan tushdi? 56 mingdan tarozi. Bo'ladi, yomon emas. 56 ming so'mdan taroziga deyaptilar. Qo'lizak necha bo'ldi? 23 million so'm. Usti nechta ekan aka? 8 ta deyapti. Balachasi qo'nojincha? 8 ta usti bilan 23 ming so'm, balachasi qo'nojincha sigirda. Yosh sigir lekin birinchi balasi bo'lishi kerak. Bu maydachalar necha pul bo'libdi? Eshitilmadi. Necha bo'libdi bu? Aka 19 bo'ldi, ular ikkovi 46 bo'ldi. 19 million so'm ona bola sigircha. 46 million so'm. Sutlari ham bo'lish kerak 5-6 tadan. Ballari mana bu ho'kizcha ekan, bu oq qonojincha ekan. Akajon 21. 21 millionga ho'kiz baraka bo'lgan. Boqishga. Sonlari yaxshi. Bo'ylari 1.20 da bo'lsa kerak. Aka bu necha pulga baraka bo'libdi? 19 million 200 ha? 700. 300 ming kam 20 millionga baraka bo'lgan ho'kizcha ko'raverasizlar aka ukalar.